أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم محترم برادرلر barchangizga Allohning marhamati va ofiyati bo'lsin. Ba'zan sizni haqni gapirishingiz kimgadir yoqmasa, sehrgarga borib tilingizni bog'latib qo'yadilar. Alomatlari: hozir borib hammasini yuziga ochiq aytaman deya borasiz, ammo ko'rgan sohatingiz barcha jur'atlaringiz chippakka chiqib, hech narsa deya olmaysiz. U barcha gapini gapirib oladi, siz esa til uchida turgan gaplaringizni gapira olmay don qotib qolasiz. Ba'zida ortidan ham gapirishga ilojsiz bo'lib qolasiz. Bosh og'riydi. Uni eslasangiz qo'rqib, ichingiz qorong'ilashib ketadi, vohima bosadi. Kimda shunday sehr borligi gumon qilinsa, 40 ism duosining 16-sida buni ochish siri mavjud. Qutbul irshodda shunday keladi: kimning tili, ko'zi, qo'li, aqli bog'liq bo'lsa, ushbu ismni 40 kun har kuni 18 ming marotabadan o'qisa, barchasi ochilib shifo topadi. Marhamat ism pastdagi birinchi silkaga qo'yilgan.